qirg'izistonda ikki ming o'ninchi yil bahori va yozida yuzaga chiqqan qonli milliy nizodan bir yil o'tib mamlakat parlamenti misli ko'rilmagan qaror qabul qildi o'sh va jalolobodda yuzaga chiqqan iyun qirg'inini mustaqil yoritgan farg'ona ru saytini qirg'izistonda yopish haqida buyruq berildi farg'ona axborot agentligining bu noqonuniy qarorning noqonuniy ijrosini to'xtatish to'g'risida davlat aloqa agentligiga qilgan rasmiy murojaatiga nisbatan davlat agentligi parlament qarorini ijro etish mas'uliyatida ekanini bildirish orqali javob qaytargan bu jarayon boshidan oxiriga qadar qirg'iziston qonunlariga xilof bo'lgani bois biz davlat aloqa agentligini mahkamaga tortishga qaror qildik deydi o'n to'rtinchi noyabr kuni ozodlik muxbiri bilan suhbatda farg'ona ru axborot agentligi bosh muharriri daniil kislov начиная с того момента когда государственное агентство связи киргизии стала блокировать наш сайт после того как это saytimiz qirg'izistonda yopib qo'yilganidan beri o'tgan sakkiz oy davomida biz turli qirg'iz idoralari bilan muntazam yozishmalar va muzokaralar olib bordik va agar biz haqiqatan ham biror qonunni buzgan bo'lsak uni bilishga urindik ammo bizga hech kim rasman e'tiroz bildirmadi davlat hokimiyatining qator tizimlari bizga parlamentning o'z qarorini bekor qilishini kutishimizni maslahat berishdi deydi daniil kislov olib borilgan muzokara va natija bermaganidan so'ng farg'ona ru tahririyati qirg'iziston davlat aloqa agentligini sudga berishga qaror qildi deb davom etadi kislov у нас одна претензия основная мы подаем в суд не для того чтобы как бы любыми методами добиться разблокирования нашего сайта но мы хотим чтобы... bizning asosiy bitta e'tirozimiz bor biz o'z saytimizni nima qilib bo'lsada qirg'izistonda ochilishiga erishish uchun mahkamaga bormayapmiz biz agar saytimiz qirg'izistonda rasman to'sib qo'yilar ekan bu ishning qonunga ko'ra legitim tarzda amalga oshirilishini talab qilamiz qirg'iziston qonunlariga ko'ra u yoki bu saytni to'sish uchun bosh prokuratura sudga ariza berishi va o'z iddaosini asoslab berishi lozim shundan so'ng sud hukm chiqarish kerak bo'ladi va bu jarayonda bizga ham o'zimizni himoya qilishga imkon berilishi kerak bo'ladi deydi farg'ona ru axborot agentligi bosh muharriri agentlikning qirg'izistondagi haqlarni himoya qilish xususan sudda uni himoya qilish bilan bishkeklik advokat pretsident guruhi rahbari nurbek to'qtoqunov shug'ullanadigan bo'ldi ozodlik bilan suhbatda bu advokat qirg'iziston parlamentining farg'ona ru agentligi saytini to'sib qo'yish qarori ham davlat aloqa agentligi tomonidan bu qarorning ijro etilishi ham qirg'iziston qonunlariga xilof ekanini ta'kidlaydi парламент он издал распоряжение которое оно было некомпетентно издавать поэтому нарушения были

taftish qilgan hukumat komissiyasi o'z xulosalari orasida farg'ona ru axborot agentligi saytini to'sishni ham tavsiya qilgan edi qirg'iz parlamentining mustaqil axborot agentligini to'sish qarori ana shu komissiya tavsiyasiga asoslangan ammo mustaqil kuzatuvchilar farg'ona ru saytining qirg'iz deputatlari tomonidan taqiqqa uchrashi va davlat aloqa agentligi tomonidan to'sib qo'yilishi qirg'iziston janubidagi asl vaziyatga oid mustaqil axborotning rus tilida tarqalishi yo'lini to'sish ekanini ta'kidlamoqdalar farg'ona ru bosh muharriri kislov qirg'iz sudining agentlik arizasi bo'yicha chiqaradigan qarori parlament boshqaruviga o'tgan qirg'izistonda erkin matbuotga nisbatan munosabatning qay yo'nalishga burilganini ochiq oydin ko'rsatuvchi sinov bo'lajagini aytadi sinov bo'lajagini